Zilzila qurboni bo'lgan Andijonlikning jasadi O'zbekistonga yuborildi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Turkiyada yuz bergan zilzila oqibatida vafot etgan asli Andijonlik 56 yoshli fuqaroning jasadi O'zbekistonga yuborildi. Bu haqida O'zbekiston Respublikasining Istanbul shahridagi bosh konsulxonasi xabar berdi. Qayd etilishicha, u Turkiyaning Hatay shahrida vafot etgan. Uning jasadi bugun 11 fevral kuni Istanbul aeroportidan Farg'ona shahriga yuborilgan. Hozirda ushbu viloyatdagi qidiruv-qutqaruv jarayonlariga jalb etilgan o'zbekistonlik qutqaruvchilar o'z ishlarini davom ettirmoqda. Bundan avval Turkiyada sodir bo'lgan dahshatli zilzilada jarohatlangan 11 nafar o'zbekistonlik Toshkentga olib kelindi. Marhumni Alloh rahmatiga olsin, yaqinlariga sabr tilaymiz. Qidiruv-qutqaruv ishlarida yordam berayotganlarning barchasiga sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilab qolamiz.